Assalomu alaykum. Efirda xabarlarning kechki dasturi, studiyada Feruza Shamshidinova. Bugungi dasturimizda Batkentda sel bo'lib, yengil avtomashinalarni oqizib ketdi. Jalabadda esa 4 ko'prikni suv oqizib ketdi. Qishloqqa olib boruvchi yo'llar yopildi. Xalq endi muammolarni parlament deputatlariga to'g'ridan-to'g'ri yetkaza olishadi. Jalabad shahar kengashini saylashga tayyorgarlik tugadi. Batkentda sel bo'lib, yengil avtomashinalarni oqizib ketdi, ammo odamlar o'limiga olib kelmadi. Aqtatir qishloq hududidagi shiddatli yomg'ir natijasida yuzaga kelgan sel 3 turar joyni va 19 uyni hovlisiga kirgan. Hozirda sel tufayli keltirilgan zarar hisoblanmoqda. Favqulodda holatlar ministrining ma'lumotiga ko'ra 4 yengil avtomashinani sel oqizgan. Sel bo'lgan Aqtatirdagi holat bilan muxbirimiz tanishtiradi. 25-may kuni soat 17lar atrofida 1,5 soat davomidagi yog'ingarchilik vaqtida Oqtatir, Samarqandli qishloqlarda sel bo'lib 8 turar joy va 40 hovlini suv qoplagan. Undan tashqari 200 metr ichki xo'jalik yo'lini qum shag'al to'lib, 2 elektr simyog'ochi va 1 transformatorni oqizdi. Shuningdek, Samarqandli qishlog'idagi qurilish jihozlari do'konda 1 million so'mga yaqin buyumlarni sel oqizib ketgan. Kirib keldi suv. Gilemlerin polni yılay olup kaldı. Ab çıktık. Sağır kelgen pollardı çıkardı kişiler. Aldan beni eşitti kaldım da. Bu yerde kalınkalar bolçalı. Cürlön dağın kırstığın. Bu yerde muzikani aparaturalar bolgan. Şu yerden sel barını ağızıp ketken. $2000 aparatım alıp kettim. Bu yerde motorum vardı. Motoru sel aslında kaldı. Bir chaqirim hududdagi tog'dan kelgan sel Oqtatir qishloq hukumati binosiga yaqin yerdan o'tib, u yerdagi 3 transportni oqizib yaroqsiz holga keltirgan. Bu orada qishloq hukumati boshlig'i mashinasini olishga harakat qilib, o'zi ham xavf ostida qolgan. Men aytsam sel kelmegen urduдағы машинаға ағызып жөнеді. Анан тиги жерге барганда мен эшик ачтым карасам о түшүп калдым. Селден акырын чыгып кеттим, машинадан мындан ағызып кетти. Hozirda Favqulodda holatlar ministrligi tomonidan 30 qutqaruvchi va Botken rayonidagi ishxona idora xodimlari sel oqibatlarini bartaraf etishga yordam ko'rsatishmoqda. Qum shag'al to'lgan hovlilar maxsus texnika yordamida tozalanyapti. Tuzilgan komissiya keltirilgan chiqimlarni aniqlamoqda. Yo'llar tegizlari bitdi. Chiqimlarni barini komissiya terishtirib o'zlari bitgandan keyin gana biz o'shalarda aytamiz. Har bir uy bilan qanchalik chiqimi bor ekanini aniqlagandan keyin bari aytiladi. Hududda mashina yo'llari tozalanib, elektr yorug'i berildi. Toza suv bo'yicha muammo yo'q, ammo ekin suv masalasini hal qilish uchun kanal ariqlarini tozalash ishlari olib borilmoqda. Mazkur hududda sel yurish xavfi saqlangan bo'lsa ham, yashovchilar turar joylarni sug'urta qildirishmagan. Sababi bungacha sel o'z yo'nalishi bilan oqib, aholiga ziyon yetkazmagan. Hozirda qurilish ishlari ko'payishi sababli yo'nalish aholi istiqomat qilgan hududga qarab o'zgargan. Бұл дағымына жергілікті билікте бізде жолдың бойында низамсыз құрылған зданиялардың кесепетінен селдің ағымы бұрылған үй жаққача. Алға да қазір жергілікті биліктен Баткен районы әкім тарапынан ескерту беріліп, тиісті işler қолданылуда. O'sh-Botken Isfana yo'lining 282-kilometrida sel oqib o'tuvchi soy orqali o'tgan. Eslatib o'tsak, Oqtatir qishlog'ining boshqa hududida o'tgan yilning 25-mayda sel bo'lib 50 ga yaqin turar joyga kirgan. Shiddatli yog'ingarchilik sababli Jalabadning To'qtog'ul hududida ichki yo'lga qurilgan 4 ko'prikni suv oqizib ketdi. Qishloqqa olib boruvchi yo'llar vaqtinchalik yopildi. Tabiiy ofatdan jabrlanganlar yo'q. Hozirda 3 ko'prikni qayta tiklashdi. Bundan tashqari hududdagi Ko'k Irim daryosida suvning sathi ko'tarilib, 3 uyning hovlisini qoplagan. Tozalash ishlari olib borilmoqda. Voqea oqibatlarini bartaraf qilish uchun maxsus texnika va qo'shimcha kuch jalb qilingan. Жан чачындын жана эле күндүн катуусунан карлардын эришинен жалпы облус боюнча чоң автоунаа көпүрөлөрдөн бир автоунаа көпүрөсү, ал эми темир түтүкчөлөр менен көпүрө катары пайдалануучу 4 автоунаа көпүрөсүн жараксыз абалга келтирген.
Jo'g'org'i Kengash deputatlari yozgi mehnat ta'tili vaqtida xalq bilan uchrashib, muammolarni tinglashadi. Maqsadi har bir fuqaroning muammosi bilan yaqindan tanishib, hal qilishni tezlashtirishdir. Unda aytilgan muammolar anketaga yozilib, hal qilinishi parlament yig'inida ko'rib chiqiladi. Birinchilardan bo'lib xalq vakili Ayda Qasimaliyeva Qurshab qishlog'i ko'chalarini oralab, fuqarolar bilan uchrashdi. Qurshabda hal qilinmagan qanday masalalar bor? Muxbirimiz hikoya qiladi. Bu vaqtgacha xalq vakillari aholi orasidagi muammolardan yozma ravishda xabar olib, Jo'g'org'i Kengashning yig'inlar zalida muhokama qilib kelishgan. Endi esa fuqarolar hududlardagi muammolarni shu yerning o'zidan hukumatdagilarga yetkaza oladi. Buning uchun deputatlar qishloqlarga bora boshlashdi. Masalan, xalq vakili Ayda Qasimaliyeva Qurshab qishlog'iga borib, ko'chalarni piyoda aylandi. Bu bilan birinchidan deputat aholi turmushi bilan tanishsa, ikkinchidan fuqarolar hal qilinishi kerak bo'lgan ishlarni aytib berishdi. Пособие masalasi. Пособие olmayman. Baldari, siz kim bilan turasiz o'zi? Qizim bilan turaman. Qurshab qishlog'i ko'chki bo'lgan Jalpoqtosh qishloq hududiga yaqin joylashgan, shu sababli ko'chki bo'lishi mumkin degan xavotirda yashashmoqda. Ular monitoring departamenti yerni xavfsizligini tekshirib bersin deb iltimos qilishdi. Ko'chki, qat ko'chki. Monitoring jasabda MCS. Bizning ustida ko'l bor. Al ko'lning go'y qanday? O'sha suv go'y o'tadi-da, jildan-jilga. Al ag'ib tushadi degan qo'rqinch bu qanday? Yerda past nima o'tadi, o'tirib qoladi. Yer masalasi turibdi. Shu bilan birga qishloqdagi ariq kanallar ko'p yillardan beri tozalanmay to'lib qolgan. Buning natijasida yomg'ir yoqqanda ko'chalarga suv toshishini yashovchilar bildirishdi. Bundan tashqari yo'llarning ham holati yaxshi emas. Asosan markaziy va ichki yo'llar 25 yildan beri ta'mirlanmagan. Men esartgandan beri 10 yillikda, o'shani o'ngdab, shu hukumat o'ngdab berib qo'ygansa, yaxshi bo'lardi. Xalq vakilining Qurshabga bo'lgan safarida ichimlik suv masalasi ham ko'tarildi. Sababi suvning oqimi oz bo'lib, ko'pgina ko'chalardagi quvurlarga yetmay qoladi. Shuningdek, nafaqa summasini ham davlat ko'tarib bersa deganlar ham bo'ldi. Deputat 2 soat davomida qishloq aylanib 20 ga yaqin xo'jalik bilan fikr almashdi. Natijada aytilgan masalalar orasidan yo'llarni ta'mirlash, ichimlik suvini olib kelish masalalarini parlamentda ko'tarmoqchi bo'ldi. Chechib bergile deydi, anan buga чейин айтыштыле, сөз бериштиле дейт. Бирок мындай элдин арасында кантип чечишсе болот деген мындай ой жок экен да. Аны мен өзү эксперттер менен, ошол таза суу программасынын адистери менен чогуу сүйлөшүп, жолугушууларды өткөрүп, анан аларды дагы чакырып бул жака анан ошентип чечишибиз керек да. Негизичи. Qolgan fuqarolarning arzlari bilan birga aloqa raqamlari ham anketaga tushirildi. Ular Jo'g'org'i Kengashda muhokama qilinadi. Ta'kidlab o'tsak, iyul-avgust oylarida parlament mehnat ta'tiliga chiqadi. Shu oylarda ham deputatlar o'lka bo'yicha hududlarni aylanib, aholi nimalarga muhtojligini bilib qaytishadi. Jalaboddagi saylov uchastkalari 28-mayda o'tuvchi shahar kengashining deputatlarini saylashga tayyor. Targ'ibot ishlari 26-may kuni tugatilib, 27-mayda ko'chma qutilar imkoniyati cheklanganlar uchun ishlaydi. Umumiy 36.090 saylovchi ro'yxatga olinib, 25 ta uchastkada ovoz beriladi. Targ'ibot ishlari davomida turli qonunbuzarliklar sodir bo'lib, ayrim partiyalarga ogohlantirish berildi. Ular jamoat joylarida targ'ibot reklamalarini ilgani va moddiy chiqimlarni vaqtida ko'rsatmagani uchun ham ogohlantirish olishgan. Saylovga tayyorgarliklar to'g'risida navbatdagi lavhada. Jalolobod shahar kengashining 8-chaqirilishdagi deputatlarini saylash 28-mayda o'tadi. Hududiy saylov komissiyasi ayrim byulletenlar yaroqsiz bo'lib qolishini inobatga olib, qonunda ko'rsatilganday 1% qo'shimchasi bilan tayyorladi. Ovoz berishga 25 saylov uchastkasi tayyorlanib, bugundan boshlab saylovchilar soniga yarasha byulletenlar beriladi. Jalolobod shahrida 25 saylov uchastkasi bor. Bugungi kunda bardıq tiyişli dengelde dayardık bar deb saylov o'tganga to'liq tayyor deb aytsak bo'ladi. Jalolobod shahar kengashiga 7 partiya ishtirok etib, Mekanim Qirg'iziston va Butun Qirg'iziston fraksiyalari yangi qo'shilgan. O'nugu Progress, Atajurt, Respublika, Qirg'iziston partiyalari o'tgan chaqirilishda ham ishtirok etishgan. Ro'yxatdagi deputatlikka nomzodlarning 30%gina yangi tarkib, qolganlari bir fikrga kela olmagan 7-chaqirilishdagi deputatlar. Bu эми эскертүү партиялар бардыгы бирдей болуш керек, мыйзамды да бирдей сакташ керек, бирдей укук, бирдей ошол милдетке ээ болуш керек дегенде бул болгон эскертүү.
Targ'ibot ishlari bugun to'xtatilib, nomzod partiyalarning reklamalari olindi, lekin unda qonunbuzarliklar bo'lib, ayrim partiyalarga ogohlantirishlar berilgan. Moddiy chiqimlarni o'z vaqtida ko'rsatmaganligi uchun Onugu Progress, Atajurt, Respublika, Qirg'iziston, Butun Qirg'iziston partiyalari ogohlantirish olgan. Targ'ibot reklamalarini noto'g'ri joylashtirgani uchun Onugu Progress va Atajurtga ham mazkur chora ko'rilgan. Шайлангандан кейін аларды көрбейбиз деле. Элди оңдой турган, заманды оңдой турган депутаттарды келсин деп тилеп отурабыз. Saylov uchastkalariga ikkitadan quti o'rnatilib, bugun ular ham tekshirildi. Shahar aholisi saylov toza o'tishidan umidvor. Sababi bungacha saylanganlar yashovchilar umidini oqlamay, partiyalar kelishmovchiligi sabab 7-chaqirilishdagi deputatlar o'z-o'zini tarqatgan. Oldinda bunday holat bo'lmasligiga kafolat yo'qligini jamiyat faollari aytishadi. Өткенде шайлоудың бұзылушы, мұрынғы шайланған депутаттардан, bagim aytganda bir iki partiyanın tirişүүнүн құрбанды болып қалышты да. Шаарга элдин керегине жарайт, буга дагы туура баа берип, туура шайлап алыш керек. Ta'kidlab o'tsak, 28-mayda Qirg'izistonda ayrim mahalliy kengashlarda muddatidan avval saylov bo'ladi. Ular orasida Jolbot oblasidagi 5 hududda saylov bo'lib, uning 3tasida muddatidan avval o'tkaziladi. Hozirgi kunda o'lkada 300 dan ortiq odam diniy radikalizm bo'yicha ayblanib qamoqda. Ularning ko'p qismi Qirg'izistonda taqiqlangan Hizbut Tahrir diniy tashkilotining a'zolaridir. Hozirda salbiy diniy oqimlarga qarshi harakatlar Milliy xavfsizlik davlat qo'mita va Ichki ishlar ministri tomonidan ko'rilmoqda. Shuningdek, Qirg'iziston musulmonlarining din boshqarmasiga ham oldini olish choralarini kuchaytirish topshirig'i berildi. Oldinda mana shu xabarlar bilan qisqacha tanishasiz. Salbiy diniy oqimlarga qarshi choralar kuchaytiriladi. Bu haqda Prezident Almazbek Atambayev Qirg'iziston musulmonlar din boshqarmasi boshlig'i Maqsad Hoji To'xtamushev bilan uchrashgan vaqtda bildirdi. Unda Atambayev muftiyni va mamlakatni barcha musulmonlarni Ramazon oyi boshlanishi bilan tabriklab, din boshqarmasi amalga oshirayotgan ishlarni muhokama qildi. Shuningdek, yuzaga kelayotgan salbiy vaziyatlarga tayyor turish, aholi birdamligini mustahkamlash kabi masalalar ham muhokama qilindi. Ichki ishlar ministrligi Janubiy hududdagi o'quv markazidagi 23 bitiruvchiga sertifikat topshirdi. Markaz O'sh, Jolobod, Botken oblaslaridagi ichki ishlar organlariga xodimlarni birinchi 3 oylik tayyorlash kursidan 3 yo'nalish bo'yicha o'tkazib beradi. Ular patrul militsiya, maxsus yo'nalishdagi polk va nazorat xizmati. 3 oylik kursni bitirganlar o'z yo'nalishlari bo'yicha hududlardagi bo'sh o'rinlarda ish bilan ta'minlanishadi. Eslatib o'tsak, Ichki ishlar ministrligi Qoshdagi Respublika o'quv markazi 2016-yilda tuzilib, ilk 82 bitiruvchi mart oyida chaqirilgan. Биздин республикалык окуу борбору болуп 2016-жылы түзүлгөн өкмөттүн токтому менен бекитилген биздин окуу борбордун жобосунда бизге жөнөткөн комплектүүчү органдар деп коет. Мисалы күзөт кызматы, Ош областтык бардык башкармалыктар, ички иштер башкармалыктары бош орундарга карата бизге талапкерлерди жөнөтүшөт. Бизден сынактан өтүп туруп, биз бүтүрүп бергенден кийин жобонун негизинде сөзсүз камсыз кылышат. Себеби алар бош орундарга карата жөнөтүшөт бизге. Osh gumanitar pedagogika institutining o'qituvchilari matematika darsi bo'yicha 4 kitob chop etishdi. Unda misollarni yechish yo'llari va matematika fanining tarixi bo'yicha ma'lumotlar berilgan. Bosh muallif Saparbek Madraimovning so'zlariga ko'ra, 2 kitobdagi ma'lumotlarga talabalar yordam berishgan. Oldinda kitoblar soni ko'paytirilib, oliygohlarga va bilimga intilganlarga beriladi. Mектеп muallimleri için dağı, institutda okup жатқан studentler için dağı qoşumça оқу құралы болып есептеледі. Ошон үчүн муну ичиндеги материалдарды иштеткенде мугалимдер анчалык кыйынчылыкка туш болбойт. Анткени материалдар да ар түрдө берилет. Bugun FIFA vakili Aleksandr Chernuxov Ahmadbek Suyunbayev nomidagi stadionda yosh futbolchilarga dars o'tdi. Eslatib o'tsak, O'shdagi jismoniy tarbiya o'qituvchilariga va futbol murabbiylariga FIFA vakili Qirg'iziston Respublikasi Futbol Federatsiyasi rahbariyati bilan birga 5 kundan beri o'qitish kurslarini olib bormoqda. Tadbirning so'nggi kunida har bir o'qituvchiga va murabbiy o'z o'quvchilarini olib kelib, ular bir-biri bilan tajriba almashib birga mashq qilishdi. Yakunida Aleksandr Chernuxov FIFAning turli futbol jihozlarini sport mutaxassislariga topshirdi. Futbolni rivojlantirish maqsadida o'tkazilgan tadbir O'shda ilk marotaba uyushtirildi. Өткөрүп жатабыз. Бул иш-чара 5 күндөн бери болуп жатат. 4 күндөн бери 30дан ашык агай жана машыктыруучулар катышса, бүгүн 200ге жакын балдар жана кыздар келип отурат.
Bizga jardamlashgan futbol federatsiyasining o'killarine ırazçılık bildirem. Руководство города Оша, региональной федерации. Dasturimizning ikkinchi qismini boshlaymiz. Avval qisqacha anonsi bilan tanishib oling. Gretsiyaning sobiq premyer-ministriga hujum bo'ldi. Bishkekda xalqaro ikkinchi yolg'iz echki qo'g'irchoq festivali boshlandi. O'shda Ramazon oyida ayrim marshrutlar aholiga bepul xizmat ko'rsatdi. Bishkekda xalqaro ikkinchi qo'g'irchoq festivali boshlandi. Unga Rossiya, Qozog'iston va qo'shni O'zbekistondan mehmonlar chaqirilgan. Ochilish marosimi bugun Musa Jang'aziyeva nomidagi qo'g'irchoq teatrida bo'lib, birinchi spektaklni tomoshabinlarga Rossiyadan kelgan guruh namoyish qildi. Festival 4 kun davom etib, xohlovchilar uchun ertaklar olami bepul. Festival yakunida hakamlar ishtirokchilarining eng yaxshilarini pul va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlashadi. Oy. Yo'lbarsning harakatlarini aktrisa Gulbara Majitova o'z maromiga yetkazib o'ynashga bel bog'lagan. O'z ishining ustasi mazkur obrazni yaratishda tinimsiz mehnat qilib, aytilgan har bir so'zni harakat ustida diqqat bilan ishladi. Chunki qalbi pok yosh bolalarning ongiga ertakni singdirish qiyin. Buning uchun ijodiy guruh ertak voqealarini boyitib, jonlantirishga harakat qilgan. Идеялык мааниси менен, тарбиялык мааниси менен гана жаңыланып, ошол балдарга жеткире ойношко аракет кылабыз. Eng yaxshi kasb egalarini bir yerga jamlagan qo'g'irchoq teatri respublika bo'yicha 2 ta. Bu gudaklar uchun kamlik qilib respublikani aylanib ertak qo'yishning imkoni yo'q. Shu boisdan yil sayin bolalarning boshini biriktirish uchun xalqaro yolg'iz echki festivali o'tkazib kelinadi. Buni Madaniyat, matbuot va turizm ministrligi qo'llab, moliyaviy yordam ko'rsatadi. Bugungi festivalga Rossiya, Qozog'iston va O'zbekistondan teatr xodimlari tashrif buyurib, dastlabki ertakni rossiyaliklar namoyish qilishdi. Историю нашу, откуда это, что. Вот поэтому мы... Biz Qurchoq festivaliga Novruz degan jomoqni tayyorlab keldik. Bunda bul bayramning tarixi, ma'nisi baldardın tilinde çağıldırılgan. Bul arqılı ezelki eldin tarihi bayramın baldarga jomoq arqılı jetkiriyor. Yolg'iz echki festivali Bishkekdagi Musa Jang'aziyev nomidagi qo'g'irchoq teatrida xohlovchilar uchun 4 kun mobaynida bepul eshigini ochdi. Bu yerda 3 davlat va O'sh shahridan kelgan qo'g'irchoq teatri xodimlari eng yaxshi degan jonli ertaklarni namoyish qilib, hakamlarning e'tiboridan o'tadi. Tashabbus kasb egalarining o'zaro aloqalarini mustahkamlab, ijodiy yangiliklarga sharoit yaratadi. Chunki ba'zi ota-onalar qo'g'irchoq teatriga farzandlari bilan kelmasa, ko'pchilik jonli ertakni televizordagi multfilm bilan almashtirishgan. Ошол биринин тажрыйбасы менен экинчисинин чыгармачылык жактан байышы ушул фестивалдын негизги максаттарынын бири болуш керек. Qulmanbetovning ta'kidlashicha, festival yaxshi bormoqda. Sovrin jamg'armasiga 60 ming so'm qo'yilib, bundan tashqari mukofotlari ham bor. Bu esa ishtirokchilarning ishtiyoqini orttirib, rag'batlantiradi. Agar madaniyat tarmog'i qo'g'irchoq teatrining sonini mamlakatda ko'paytirsa, yosh avlodning ma'naviyati yuksaladi. Festival 4 kun davom etib, aktyorlar tomoshabinlarni kutib qoladi. Geyler jagat, geylerimday интересный эмес болот да. Бийлеп атканда жагат. Umida Mirzabayeva, Gulzara Bakayeva, Azamat Imanov, Intimaq, Bishkek shahri. Bugun qirg'izistonlik musulmonlar tungi soat 3:16 da saharlikni tugatib ro'za tutishadi. Ramazon oyida 17 soatdan ortiq hech qanday taom iste'mol qilmaslik kerak. Bu musulmonlar uchun farz bo'lib hisoblanadi. Biroq sog'lig'i nochor va yoshi bolasi bor ayollar uchun ro'za tutish shart emas. Jaziramaga to'g'ri kelgan ro'zani tutish sirlari va qoidalari bilan batafsil navbatdagi lavhada tanishasiz. Butunjahon musulmonlari bilan birga Qirg'izistonda ham minglab kishilar bugun tungi soat 3:16 da saharlikka tayyorlanishadi. Qirg'iziston musulmonlar diniy boshqarmasi tasdiqlaganda 25-mayda havo bulut bo'lganligi sabab oy ko'rinmagan. Shu sabab Shabon oyining 30-ga to'liqlab 27-mayda ro'za tutila boshlaydi. Taroba namozi 26-maydan boshlanib barcha masjidlarda o'qiladi. Yashovchilar ro'za taqvimiga qarab saharlik qilishadi. Musulmon bo'lgan, balag'atga jetgan, aql esi o'rnida bo'lgan odamlarga ro'za tutuv farz bo'ladi. Bahorning so'nggi kunlari va yozning jaziramasiga to'g'ri kelgan Ramazon oyida musulmonlar ruhan poklanib, ibodat qilishni niyat qilishadi. 30 kun davomida savob ishlar ko'proq yasalib, musulmonlar bir-birini sabrli va kechirimli bo'lishga targ'ib qilishadi. Agar qaysi bir odam ro'za tutayotgan insonga qat'iy so'ylasa,
men orozomун deb qana жооп berish, aga sögüp, аны менен кошо айтышууга дагы тыюу салынган. Issiq kunlarda ro'za tutishni shifokorlar ham ma'qullashadi. Ular mazkur vaqt davomida inson tanasidagi oshiqcha moddalar chiqib, tozalanish imkoni bo'ladi. Lekin ro'zani barcha yashovchilar tutisha olmaydi. Ular qon bosimi yuqori, qand diabeti borlar va oshqozon kasalliklariga chalinganlar. Sog'lom yashovchilar ham saharlik va iftorlik vaqtida ovqatlanishda e'tiborli bo'lishi kerakligini tibbiyot xodimlari ta'kidlashadi. Ertең менен тамак ичип бүткөндөн кийин жарым саат кичине күтүп туруп көбүрөөк жидкеси ичип алсак, ошол кечке чейин ошонун действиясы болот. Анан самый ныктап өзүбүзгө жанагы эме тамактарды ичип алат. Ramazon oyi boshlanishi sababli har bir fuqaro fitr sadaqa berish kerak. Bu islom dinida eng katta savob ishlardan biri. Fitr sadaqa har yilda o'zgartirilib, bug'doy narxi bilan hisoblanadi. Bu yilda har bir yashovchiga 30 so'mdan to'g'ri keldi. Janga 30 so'mdan Oraza kuni o'sha oraza oyatini namozini o'qiyuncha shu 30 so'mni berish kerak har bir musulmon. Qirg'iziston diniy boshqarmasi ma'lumotiga ko'ra 21-iyundan 22-iyunga o'tgan tunda Laylatul Qadr kechasi belgilanib, 26-iyunda barcha musulmonlar bayrami bo'lgan Qurbon hayit nishonlanadi. Madina Ulug'bek qizi Janara Samidinova, Qimmatbek Abdisamad o'g'li Intimaq. Ramazon oyi sababli O'shdagi 107-marshrutlarning haydovchilari yo'lovchilarga bepul xizmat ko'rsata boshlashdi. Bugun tushgacha jamoat transportiga 100 ga yaqin yo'lovchilar chiqib, manzillariga bepul yetishdi. Aksiya vaqtida Ramazon oyi bilan shahar yashovchilarini qutlashdi. Yo'lovchilar esa kutilmagan aksiyada ishtirok etishganiga minnatdorchilik bildirishdi. 107 reysning bir yo'nalishi talabalar shaharchasidan aeroportgacha, ikkinchisi Do'stlik ko'chasigacha boradi. Bir marshrut bir kunda 4 marotaba reys qiladi. Tonggi soat 7 da liniyaga chiqqan ikki jamoat transporti yo'lovchilarni quvontirib, yo'l haqqini olmadi. Uning o'rniga minnatdorchilikka ega bo'lib, savob ish qilishni rejalashtirishgan. Jamoat transportlari tushgacha 100 ga yaqin shahar yashovchilariga xizmat ko'rsatdi. Yo'lovchilar kutilmaganda manziliga bepul yetganidan minnatdor bo'lishdi. Aksiyada mashinada ketyapman, bekor ketyapman. Bularga rahmat, shopurlarga. Chin yurakdan quvvat tilayman, den sog'lik, bola chaqar bilan tinch bo'lsin. Shu bugun aksiya yaxshi juryaptir. Ro'za oyini sovuqchilikdagi ellarga da sovuq bo'ladi. Biro'ning studentlarga da yaxshi bo'ladi. Bu biro'sining aqchasi bor, biro'sining aqchasi yo'q. Shashilish bo'lib qolgan. Shularga da rahmat. Jo'laqsi aqsigan o'sha Ramazon baylanishdi. Cüzjetlilerge çok razıçılığımızı bildiririz. Uşul aksiyaga doğru kelip kalkız. Elder жақсы qabul alып atacak, elder köpçülüğü razı bolup atacak. 107 reysda 60 ga yaqin marshrut bor. Ular bir kunda ikkitadan haydovchi yo'lovchilarga Ramazon oyi ichida bepul xizmat ko'rsatishni bugun Arafa kunidan boshlashgan. Biz negizgi maqsad Ro'za oyida savob ish qilaylik deb şu nerseni çeştik. Buga bizden düzjeti, katlamın cemaati, şular bolup çok şu nerseni aksiya qilib chiqardik. Bu kabi aksiyalar ertadan boshqa jamoat transportlarida bo'lishi kutilmoqda. 10 ga yaqin yo'nalish haydovchilari aholiga bepul xizmat ko'rsatish bilan savob ish qilishni rejalashtirishgan. Eslatib o'tsak, mazkur marshrut reysida yo'lovchilar yo'l haqqiga 10 so'm, o'quvchilar 1 so'mdan to'lashadi. Madina Ulug'bek qizi Begim Ayasanova, Argan Qalbek o'g'li Intimaq. Afina markazida Gretsiyaning sobiq premyer ministrining avtomashinasi portladi. Voqeada sobiq premyer jarohatlanib kasalxonaga yetkazildi. Hozirda hujum kim tomonidan uyushtirilgani tekshirilmoqda. Buni hukumat terakt deb atamoqda. Gretsiyaning sobiq premyer ministri Lukas Papadimosga hujum qilishdi. Voqea Afinaning markazida 25-may kuni kechki vaqt yuz bergan. U avtomobilida borayotib begona xaltani ochayotgan vaqtida maxsus tayyorlangan portlovchi modda portlab ketgan. Ma'lum bo'lishicha, halokatdan keyin sobiq premyer ministr ko'kragidan va oyog'idan jarohat olib kasalxonaga yetkazildi. Hozirda ahvoli qoniqarli ekanligi aytilmoqda. Bu voqea o'lkada balqanchalik qurch ekanini dalildab жатат. Mamlakat uchun xizmat qilgan odamlar oxiri borib butaga aylanib жатат. Bari yaxshi bo'ladi degan umiddabiz. Gretsiya parlamenti demokratiya hech qachon ortga chekinbeshi kerak deb hisoblaydi. Portlash natijasida avtomashinani haydab ketayotgan haydovchi ham yengil jarohat olgani ma'lum bo'ldi.
Hozirda hujum kim tomonidan tashkil etilgani noma'lum. Javobgarlikni hech bir terror guruh o'z bo'yniga olmadi. Shuningdek, voqea bo'yicha jinoyat ishi ochilib, militsiya tomonidan tekshiruv ishlari olib borilmoqda. AQShda takroran kuchli quyun boshlandi. Tornado paytida Miami, Green va Clark shaharlari jabrlandi. Kuchli shamoldan bir necha turar joylar jabrlanib, shaharlarga boruvchi yo'llar berkilib qolgan. Hozirda qutqaruvchilar kuchaytirilgan tartibda ish olib borishmoqda. AQShda yana tornado xavf tug'dirmoqda. Tabiiy ofatdan Ogayo shtati, Clark, Green va Miami hududlari jabrlandi. Jarohat olganlar va halok bo'lganlar haqida hozircha ma'lumot yo'q. Clark hududida yoqilg'i quyish shoxobchalari va uning atrofidagi turar joylar vayron bo'lgan. U joydagi yashovchilar qutqaruvchilar tomonidan evakuatsiya qilindi. Janubiy Karolinada esa kuchli quyun uylarning tomini uchirib, daraxtlarni tomiridan yulib ketgan. Shuningdek, elektr simlari ham uzilib, yiqilgan daraxtlar shahar yo'llarini berkitib qo'ygan. Eslatib o'tsak, bir necha kun avval Oklahoma va Viskonsin shtatlarida kuchli quyun bo'lib, halokatdan 2 kishi vafot etgan. Unda bir vaqt o'zida 50 ta shtatda 20 ta tornado bo'lgani aytilgan. Bugungi kunda hukumat tornado paytida mobil uylarda yashagan aholini ehtiyotlikka chaqirib, imkoniyati boricha ularni xavfsiz joylarga ko'chirib o'tish kerakligini ta'kidladi. Qo'shma Shtatlar prezidenti Donald Tramp NATOga a'zo davlatlarning liderlarini terrorchilikka qarshi kurashish uchun ko'proq harakat qilib, migratsiya va Rossiyadan tarqagan xavfni asosiy masala qatori qarashga chaqirdi. Kelajakdagi NATO terrorchilikka va migratsiya masalasiga, shuningdek, Rossiyada tarqayotgan xavflarga, NATOning sharqiy va janubiy chegaralariga e'tibor qaratish kerak, dedi Tramp 25-mayda NATOning Bryusseldagi bosh ofisida so'zlayotib. AQSh prezidenti Manchesterdagi teraktni ayblab, davlatlar terrorizmni yengish uchun birlashdi degan umidni bildirdi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat. Keyingi dasturlarimizda uchrashguncha salomat bo'ling.